Jigar bo'ldi qilarsiz. Endi negadir yozishdi bu qizilni ushyapti deb. Qiziligadir, sarig'igadir garantiyasi bor ishlar bular. Upalanmasligiga, sanog'iga, sho'rlamaslik darajasi o'ta yuqori bo'lgan Bog'dod ishlari. Bu ishlarimizni narxlari 750 so'mdan, razmerlari standart holatda 6, 12, 25. Vodiy bo'ylab eng arzon narxlarda yetkazib beraveramiz. Xudo xolasa g'ishtlarimizga garantiyasi bor g'ishtlar. Ko'rib turganlaringdek ranglari atlasnoy holatda. Kimdirlar qizilni pishmagan desa, ko'rdilar, ovozini eshittirib, charanglatib ham berdim, xudo xolasa. Obunachilaringizga qanday bonuslar bor akam? Obunachilarga har juma 10 so'mdan ehsoni bor, har bitta g'ishtdan. Keyin mana shu videomiz necha mingta layk yig'adigan bo'lsa, mana shu oyni oxiriga kommentariyani portlatgan birinchi odamga, bitta odamga eng ko'p layk yig'ganga 1000 so'mdan ehsoni ham bor aka. Necha kun bu davom etadi bu ehson? Yanvar oyini oxirida belgilaymiz aka bu insonni. Mana do'stlar, Obunachilar aktiv bo'linglar, xudo xolasa siz aynan siz yutib olishingiz mumkin aka. Murojaat uchun Pastda raqamlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar obunachilar.